Assalomu alaykum. Hurmatli Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdiyev, sizga iltimosim bor edi. Mana shu bozorning ahvolini qarang. Umuman sizga Telegram kanalingizga video tashlaganidim, hech kim ko'rmayapti uni. Hech kim murojaat ham qilmadi, balkim sizgacha yetib bormayotgandir. Lekin mana ahvolni qarang, bozorni ichini. Bir bozorga kirib bu narsa olamiz desek, mana ahvol juda ham ayanchli, mana ko'rib turibsiz. Bu loy bozormi, qanaqa bozor bu? Yozda changga aylanib ketadi. Qishdagi kuni loy bozori bo'ladi. Mana ahvol. Mana shu yerda odamlar mana shunday bozorlik qilib ketadi. Axir prezidentimiz ham aytganku, xalq rozi bo'lsin dedi. Balkim sizgacha yetib bormayotgandir. Mana shu yerda videosidan men qisqagina lavha tashlagan edim. Hech javob ololmayapman. Telefon ham bo'lmadi, boshqa ham bo'lmadi. Shunga men hozir qayta video qilishga qaror qildim. Mana suv ichida turibmiz hozir ham. Mana shunday suv ichida turibdi mana mashinalar. Ahvol chatoq shunday. Odamlar aynalib o'tadi mana bu yerda. Mana bu yerda savdo qilyapti mana ba'zi birovlar. Mana bu tomonlarda ham hamma tomon ahvol chatoq. Mashinalarda endi umuman azob yeb kirib chiqadi. Mashinalarni so'ramasang bo'ladi. Shag'al to'ktiramiz deb bir tarafini gir-gir qilgan mashinalar botib qoldi. O'zi ham yerga kirib ketdi, mashinalar zo'rga chiqarib oldik. Mana shu nimalar qatnaydi. Mana shu yerdan biz bozorga kelib ketamiz. Mana shu yerda kirib chiqqan uchun chek ham oladi bular. Mana shunaqa ahvol. Yo'llar ham mana bu yerda endi mana qanchalik chuqurga tushadi mana mashinalar. Yazarı kendi halatı kitler az mı kuramız? Ama bazar diye anne bir hard level. Hala bir cevap verdi ki anne bu iş gerekmez mi yollar ne çıkarlar mı? Adamlar iki kıl ayak giyimdekiler gene mi oldu? Şu bazar çıkıp giyim başka ayak giyim diye. Eğer bir iş bilen kirip götüp şehirge çıkamam deseniz boyga batıp çıkıp bu mi? Qayta uyga borib kelish kerak. Mana shu yo'llarda ahvoli, shunga bir chora ko'rishingizni so'raymiz. Iltimosizdan. Bu ahvolni qaradi. Endi bu yerda mashina o'tib bo'lmaydi bu yerda. Mana shunday katta yo'lda chiqamiz mana. Asfalt. Az
bu birinci darvozası, ikinci darvozası var bu mana shu. Maşınla batıp olgandaki hazır iki bozorda bir yapıq turibdi. Bu haftanın seshanba ya da cuma günleri buladigan bozor. Hazır mana o'sha ko'chani ko'rsataman, maşına yürüp bo'lmaydi. Taş dökiş gerek degan o'rniga bular grader tekislagan bo'lgan. Xullas mana bu ko'cha ozgina yürüp ko'rsataman hozir. Yanada tushunarli bo'lish uchun mana kiraverishi mana ikkinchi darvozadan kiraverishi. Mana unaqa ahvolda bu yotibdi. Hozir agar bemga kirsam agar to'g'risi mashinam qolib ketadi bu yerda hozir. O'shaning uchun bu tomonni yopib qo'yibdi. Xullas mana shularga ijobiy yordam berishingizni so'raymiz. Rahmat oldindan sizga. Mana bu yerdan o'tish uchun ya akvalantlar etigi kerak ya qayiq kerak bu yerda mana. Nima xod yo'q-ku bu yerda mana. Mana musurni qarasin mana musur nima? Bu qanaqa bir tashlandiq bozor bo'lib qoldi umuman. Mana qurilishlar mana bunaqa bo'yapti. Yurib bo'lmaydi. Hozir kimga kerak bo'lsa o'zini oyog'ini tagi mana bunaqa qilib tosh to'ktiryapti, kimga kerak emas bo'lsa mana deb o'yapti. Savdogarlar o'zlari olib kelib tashaganligini aytyapti hozir mana. Qayerdan yurishni bilib bo'lmaydi mana. Etik kiyib kirib kelish kerak degan. Botqoq. Ana yer suv kechib ketyapti. Shu mashinaning turishini qarasin. Ye, tovba qildim. Endi hamma narsa ketib ketsa desang bo'ladi. Mana shu suvlardan sakrab-sakrab qochib yuribmiz mana. Ana shunday botqoqlarda yurib mana voyga kirib bozor qilib chiqyapmiz bu. Bu nima ahvol? Bunga bir chora ko'rsalaringiz bir. Bu bozorni to'g'rilasa bu. Xalq qiynalib ketdi-ku вообще. Voy. Mana ahvol. Mana. Mana tomonda musurxona bo'lib yotibdi. Mavilla loy. Shu turishda, shu ahvolda qanday bu bozor deyiladi bu? Bir tosh to'kib. Asfalt qilmasa bir tosh to'kib chiroyli qilib qo'ysa bo'ladi-ku, suvni qochadigan joylar kanalizatsiyalarga yo'naltirib. Suvlar chiqib ketsa shunchalik loy bo'lmasa kerak. Mana endi mashinaga qaytib o'tib olamiz bu yerdan. Mana xuddi shu dugarda yurgandek yuribmiz. Asta asta asta. Suv oqib boryapti bu yerdan. Mana bu odamlar ham ko'p kelmagan bugun. Shunaqa ahvol chotoq. Mana
Şşş.